Ramazonda umraga borish butun umrga yetarli savob. Tasavvur qiling, siz Ramazon oyining atigi bir kunini Allohning eng muqaddas maskani Haram hududida o'tkazyapsiz. Bir rakat namoz 100 ming rakat namoz savobi, kuniga 5 vaqt namoz 500 ming rakat namoz savobi. Bu boshqa joyda 273 yillik namozga teng. Jamoat bilan o'qilgan namoz 27 barobar ko'p savob. Bu bir kunda 13,5 million namoz savobi. Ramazon barakasi. Ramazon oyida har bir amal bir necha barobar ziyoda qilinadi. Olimlar kamida 10 barobar deb aytgan. 135 million savob. Endi bunga qo'shing tavof, Ka'ba atrofida aylanish, sajdada qilingan duolar, Qur'on tilovati, roza savobi. Uni faqat Allohning o'zi biladi. Tavba va istig'for, haram hududida bosilgan har bir qadam, bularning savobi hisobga sig'maydi. Xulosa bitta. Bir kun Ramazon umrasi oddiy hayotdagi butun umr ibodatga teng kelishi mumkin. Agar qalbingizda ozgina titroq bo'lsa, agar hayotingizni o'zga